السلام عليكم بچه ها چیگه بگیم بگیم که خوش گسته بگیم از کبنم جاوار خمیجانه عبدالرحمن عبدالله و آخرتنمز جاوار زفرویچ برگه بگیم از کبنم کتاب دکانه گیرنه کتاب را آنم دکانه گیر کلده بگیم از کبنم کتاب را تنشترد مخاکمه خوردنمز همون در بلوگمز باشده کتبی بمسد Zekerim, Marfey. Tentaklik tecrübesi namlı kitapları. Bu kitap, muallif kitabhanını harekete getiriş. Bu hayatta nimi üçün kelgenliğini isteşke mecburleş. Uzudaki icatkarını, arzularına berilişi buluşu insanını ve şair tabiatliklerini yaratış üçün nafakat bar üçünü. Şu buna bilgi 30 yıllık sabah veriş tecrübesine ham işke sabırdı. Anak mucizeyi anlayan ve kat'i yönetilen tepkiler yardımıyla Mirza Kerim Norbekov tanangizni changini qoqib tushirar ekan o'ta muvaffaqiyatli, o'ta betakror va juda baxtli bo'lish uchun kitobxonni yaxshilab silkitib oladi. Tursun Nordis günde organizasyon kitabı, sizler gibi tavsiye kılama. Yani Tursun Nordis günde organizasyon burada mı bir soru sizlerge? Burada elbette, cüdem kıyın dilmez, cüdem asantır. Eğer organı ben deyken aldığı masada koyan insan, elbette bu kitabı okup organ edir. Yani o gün içinde tolu tolu organ basıyam. Lekin, o gün devam edir, o şey her gün yani kullik devam edir. Yani sözləşi barədə deyən, lüqatə sözləri verməli orqanal idi. Yəni, bu kitablarını qoyub durgan idi, mənə içindəki. İçin, yəni, cüdəm olsa, yəni, bizgi tanış bölgən sözlər cəhələşkən. Yəni, bu türlə bizgi bir qan eməz. Yəni, özümüzdən, özbək ana dilimizgi oxşəgən. Yəni, qəbləşkəndə, yəni, yanıdı, qorduqan idi, yəni, tələfuzu. Qəbləşkəndə, yəni, qanıq, talaffuz o'zgaradi. Ya'ni barcha-barchasi mana shu kitobda aks ettirilgan ekan. Albatta barcha-barchalarga tavsiya beraman, ya'ni juda ham qiyin tillardan emas, juda ham oson, ya'ni o'zimiz hatto o'sha harflari ham albatta o'zimizning o'zbek harflariga o'xshagan. Albatta biroz, ya'ni yumshoq, qattiq harflar bor. Albatta uni kitob davomida albatta o'qiganingizda, ya'ni kitob davomida o'rganib borasiz, o'qib borayotganingizda kitob davomida o'rganib borasiz. Yani mana shulardan iborat albatta sizlarga tavsiya beraman, olib o'qinglar va 30 kun ichida sizlar ham ya'ni bir tilni o'z hayotingizga yana qo'shib borasizlar. Xat bitmoqqa bordir sabab va asos. Ochiq so'z aytmoqlik faqat do'stga xos. Husayn Bayqaro so'zli zarshunos, chuqur mushohada donolikka xos. Alisher Navoiy. Alisher Navoiy bobomiz shunday bir ajoyib she'rlar yozib qoldirganlar. Mana juda ham bir ibratli, ma'noli, chuqur ma'noli eyi she'rlar o'qib juda ham ko'p ibrat olsa bo'ladigan. Juda ham ko'p ibratli ibrat olishga arziydigan she'rlar. Kelib o'qib bilimingizni oshirishingiz mumkin. Bilarjon nomli ertak kitob yosh bolalar uchun. Bu bizning aytimizda Bilag'on Balajon bo'lar edi. Hozir nomi o'zgardi. Juda ham qiziq ertak kitob. O'zbekcha va ruscha. Hozir mana sizlarga o'qib beraman. Qadim-qadim zamonlarda
podshoh bo'lgan ekan. Uning saltanati bor, hamma yaxshi yashar ekan. Ba'zi podshoh ba'zilarini yashirib qo'lda qashshoq kishi kiyimini kiyib o'z xalqini aylanar ekan. Kunlarning birida u bir qishloqdagi go'zallikda tengsiz bir qizni ko'rib sevib qolibdi. O'z saroyiga kelgach, u vazirlarni to'pladi, to'pladi va ularni o'sha qishloqqa sovchilikka yubordi. Podshoh sovchilari qizning uyiga kelib, buni ko'rgach, o'zlar ham bu nozik go'zallikka maftun bo'lib qolishdi. Podshoh ularning qiziga uylanishni istayotganini eshitib, o'zlarining quloqlariga ishonishmabdi. Nihoyat qizning otasi podshoh odamlarga to'g'ri gapirayotganiga ishonch hosil qildi. Bizning podshohimiz qizimizni shunday sharafga loyiq ko'rgan ekan, mayli, uning aytganday bo'lsin. Keyin qiziga murojaat qilibdi. Qizim, podshoh vazirlari senga sovchilik yuborishibdi. Sen nima deysan? Qizdan so'rabdi. Qiz so'rabdi, podshoh biror bir hunarni egallaydimi? Egallaganmi? Ya'ni biror bir ish qo'lidan keladimi? Deb savol berdi. Podshohning vakillari hayratlanishibdi. Sen nima deyapsan, qizim, aqling joyidami? Podshohda qanaqa hunar bo'lishi mumkin? U shunday katta mamlakatning egasi-ku. Nima xohlasa, u podshohniki. Unga hunar kerak emas. Shunda qiz, unda podshohingizga borib ayting. Men hunarsiz yigitga turmushga chiqmayman. Shunda vazirlar podshohning huzuriga borishibdi. Shunda podshohning jahli chiqib, o'zi otini choptirganicha qizning oldiga boribdi. Shunda qiz aytibdi, men hunarsiz yigitga turmushga chiqmayman deya javob berdi. Shunda senga shuncha davlat, mol-mulk turganda hunarni nima uchun kerak deb javob berdi podshoh. Hunarli kishi hech qachon xor bo'lmaydi. Shuning uchun sizga bir oy muhlat beraman. Bir oy ichida bir hunarni egallang. Mayli, unda menga o'z hunarlaringdan bilganingni o'rgat deya javob berdi podshoh. Shunda qiz uni huzuriga chaqirib, gilam to'qishni o'rgata boshladi. Va nihoyat u 30 kun ichida gilam to'qishni o'rganib olibdi. So'ng qizga uylanibdi. Oradan kunlar o'tdi. Bir kuni podshohga vazirlardan bir umid xabar keldi. Xabar berishlaricha ko'chada odamlar yo'qolib, go'shtlar sotilayotgan ekan. Bundan xabar topgan podshoh tezda kiyimlarni almashtirib, oddiy aholini kiyimidan chiqib, oddiy aholi kiyimida ko'cha aylanibdi. Shunda bir eshik taqillatib kiribdi. Eshikni bir kishi ochibdi. Keling, xizmat, debdi. Shunda podshoh kechasi adashib qoldi. Mayli, uyingizda bir kun mehmon bo'lsam. Mayli, keling, deb podshoh kirgan ekan, u tuzoqqa tushib, ketdi. Shunda haligi odamxo'r qaroqchilar kimsan deb so'rashdi. Men bir oddiy odamman. Bu ko'chada aylanib yurgan edim. Yotoqxonam yo'q edi, debdi. Shunda haligi qaroqchilar, biz seni sotib mo'minagina pul ishlab olamiz, debdi. Shunda podshoh, undan ko'ra men sizlarga bir gilam to'qib beray. U gilamni malikaga olib borib sotsanglar, bu sizlarga 1000 dinar dirham pul beradi. Qaroqchilar uning gapiga ishonishmabdi. Ishonmasangiz, menga gilam to'qiydigan dastgoh olib kelib bering. Qaroqchilar unga dastgoh olib kelib berishdi. Va u gilam to'qishni boshlashibdi. Va nihoyat
2 hafta deganda u dilani to'qib bitkazibdi. Shunda qaroqchilardan biri Malikaga u dilani olib borib yetdi. Malika u dilani ko'rib bir zumda podshohning holiga nima bo'lganini bilib olibdi va vazirlarga buyuribdi. Podshohimizning hayoti xavf ostida. Mana bu yerga borib ularni qutqaringlar deb buyruq berdi. U xaritaga qarab, gilamga qarab, gilamga chizilgan xaritaga qarab manzilni aytgan edi. Shunda vazirlar borib podshohni qutqarib olishibdi. Shunda podshoh ayolining oldiga kelib, sen to'g'ri aytgan ekansan. Ularning kishi hech qachon xor bo'lmas ekan. Mana sening gapingga kirib, ularim bilan qutulib chiqdim. Men senga rahmat deb ikkala o'g'liga baxtli hayot kechira boshlashibdi va yana bilan to'qishni birgalikda davom ettirishibdi. Mana azizlar, shu bilan ertagimiz o'z nihoyasiga yetdi. Qissadan qissa shuki, har bir kishi hunarli bo'lishi kerak. 7 kishiga 40 hunar ham oz deyishadi-ku axir. Axir hunar oltindan qimmat deb bekorga aytilmagan-ku. Bu ertakdan o'zingiz xulosa chiqarib olishingiz ham mumkin. Keyin o'zingiz o'qing va eshiting va xulosa qiling. Xulosa chiqarib olasiz. Bu bizning maqsad shu yoshlarni kitob o'qishga jalb qilish va ularni qiziqtirish edi. Mana ko'rganingizdek, bu kitobxonaga o'tgan bo'lmiz. Juda ham qiziqarli bo'lganimiz. Ko'rib, o'ziga baho berishingiz mumkin. Yoqsa like bosinglar. Sizlar bilan hamisha qolamiz. Keyingi vlogda ko'rishguncha, sog' bo'ling, salomat bo'ling.